aziz yurtdoshlar. Bugun men Ansan Global Kommunal Center'imga keldim. Bugun men bu o'qishimda festival, katta festival. Festivalda butun Filippin, Xitoy, Avstraliya, Amerika, Turkiya va butun davlatlardan kelgan ular ham bo'lishi kerak. Hozir bir aylanib ko'ramiz. Qanaqa ovqatlari ham bor ekan. Bu o'qishimda ichkarisida mani Koreyadagi muhabbat filmim ham suratga olingan. Uzoqlab ket ortingda yoshlik o'zlarni mahkum etib ularni ham ko'rsatib o'taman va bugungi bu Tamuna Center hozir bu yerda kirsak ko'rsalaring ovqatlari ham arzon bu universitet deyapman qarang universitetga ketyapman bu o'qishimda tekinga o'qitiladi pul olinmaydi va barcha chet davlatlar kelgan turmushga chiqib kelgan qizlar va ishlagani kelgan qizlarga tekindan koreys tilini o'rgatishadi. Ichkariga kiramiz. Qalamlarni soladigan, lentilarni qo'yadigan va ovqat pishirgandan keyin tayiga pachim qiladi-ku. Amma. Mashaq qiladigan bular qo'lda yasalganlar ekan. Yo'lani ko'ramiz. Bana canlandı diye masa kalıp uyuyordu. Bu manımca oylaşımca Indonezya. Indonezya? Bizda hali gapirganingizdek o'zimizni yoymaga o'xshar ekan degandek yoyma bugun hech hamma o'zini uyida kerak ishlatmaydigan narsalarini olib chiqib arzon narxda sotadi kerakli odamlar olishadi o'yinchoqlar kitoblar Ay,
그렇지. 잡아봐. 잡아봐. 이리 있냐? 멕시코 멕시코 음식 케사디아 케사디아 여기 있어요. 네, 케사디아. 여기 그림도 있어요. 멕시코 케사디아 드셔보세요. 몇 가지? 베트남. 베트남어 파트라레. 와, 야나 카트니케. 나라 야나 베트 보라자. 부카리아노 파트라레. 한국. 카리아노 파트라레. 그만 봐 이거. 떡볶이 한 번. 카리안 오카탄 교실아 부탁 오스틱선다 카리안 시리아라는 코라무스 오토샤 오카탄 오토샤 오카탄 카리안 되게 무합하지 이러면 나는 쉽게 쓰라고 Doktor, ne karayın? İki günde uçman otobü uçuraştı ya. İsminizin sonra mapman? Eğer doktor yine keç keçe uçuraştırsa ki yine aytarman. Bana şey... Oh, halyan, halyan, güdayan, güzel. Okuyatkanımda yaz işini bilmezsin bunca. Yaz işini şu ustazlarım okuyatkanda birinchi o'rinda olganman. Butun davlatlar aro yozish bo'yicha hayotini yozish. Yo, xohlagan narsa, senpai sugida, xohlagan narsasini yozadi, xohlagan temasini olib yozadi-da, men o'sha yozishmamda butun davlatlar aro birinchi o'rinda olganman. Katta yutuq olganman. Bu yoqda oldin kitoblar ham sotilgandi. Men o'tgan yili kelganimda festivalga bu yoqqa men oshiq berganman. Oshim aytganman, Pekinga tarqatinglar. Hamma yeb ko'rsin biz O'zbekistonimiz oshini deganimda ustozlarim tarqatgan ekan. Juda ham hamma mazza qilib yegan ekan. Va o'zbekcha kelib kitoblar, bu yerda kitoblar ham sotilgan. Men ko'pgina kitoblar sotib olib ketganman. Eski bo'lsa ham kitobni, eski yangisi bo'lmaydi, shuning uchun sotib olib ketganman. Hozir bu yerda hozir kitob yo'q ekan, bo'lsam sotib olardim. MC 했잖아요.
맞아. 너무 잘했는데. 네. 그 콘서트는 안 하죠. 오늘 콘서트 안 하고 공연 있어요. 난타도 있고 네, 콘서트 안 하고. 아, 공연 있어요? 있어요. 아, 오, 좋아요. 난타 공연이다. 뭐 페스티벌들? 뭐 결혼 마디도 도무시게 척 얘기하는 한마서 옷은 옷같은 얘기 약시 고라드 김한 центрды көрүштү билди. Центр хакында билиш керек болады. Чүнчүн булады уйштыр шаркан. Хар йыл йылда 2 марта кылышыпты экен азыр. Мен алдым бияда алып баруучу деген деген бар да. Ошону эстеп мен бу хамма хамма бир-бири менен таанышуу үчүн хамма Кореяны, башка давлатларны, урп-адаттарын өргөнүш үчүн кылына деген катта фестиваль экен.